Ha, Ukabek baliqqa ketayotgan ekan. Hey, assalomu alaykum akalar. Va alaykum assalom. Nima gap? Sizlar mana shu ikkita qarmoq, mana shu ikkitaga tushgani hisoblab beringki, ertaga bir sudak baliqlarni ushlab kelaylik, jeriq sudaklarni. Tinchmisizlar o'zi akalar, Rahmat, charcha. ukam, o'zing yaxshimisan? 2 million 540 ming bo'libdi. Voy, вообще qimmat bo'lib ketibdi. Скидка yo'qmi aka? Bo'ldi. 97% скидка qilib beraman senga ukam bo'lganing uchun. Xo'p, Oxirida bitta shartim bor. Xo'p. Man aytganni- Qanaqa shart bor? Man aytganni aytib, qilganni qilsang, 97% xalq qilib beraman. Bo'ldi aka, xo'p. Mana bundan yechib Hisobla jahon, 97% Hisoblaychi. nechi pul bo'lar ekan, aka? 261 ming bo'lar. 261 ming. Bo'ldi, 200 ming mana yechib shunday. ol mana shundan, jahon. Qolganini man to'layman. Bo'ldi. Ha, Yaxshilik ishlat, ukam. Bo'ldi Qo'y, aka. Rahmat. baxki. Ye. Ye, hali shartni nima qilmading? Ye, aytgancha. Gapiraman. Gapirasan. Gapirasan, keyin men aytganimni qilasan. Bo'ldi. Qilganimni qilasan. Bo'ldi. Mani gapim gap. Mani gapim gap. Man bitta gapiraman. Men bitta gapiraman. Mana shu qo'limdagi hamma narsani olginda. Mana bu qo'limdagi hamma narsani olginda. Ketdim bu yerdan. Ketdim bu yerdan. Ketding mana Ye, shu tomonga. aka, ye. Nima ye? Ye. Nima shartga? O'zing Ye. nima ko'nding? Ye, unaqa emas. Unaqa emas. Xuddi shunaqa. O'zi Bo'ldi aka, narsalarimiz men bitta arzon. gapiraman. Mayli Ha. akalar. Bo'sh keyin Yana gaplashib скидка so'rayman. so'raysan. Mayli akalar. Sihat salomatlikda mana shunaqa yaxshi kunlarda ko'rishaylik.